Assalomu alaykum. Efirda nuqtalar va men dastur boshlovchisi Ilyos Safarov. Nuqtalarning ushbu soniga taklif qilingan mehmonlarimizdan biri diniy ulamo va ikkinchisi sotsiolog. Har ikki olimni esa bugun o'z sohasining bilimdoni sifatida o'zbek jamiyatida ijtimoiy tarmoqlarda yaxshi tanishadi. Ular fikrlarini katta qiziqish bilan o'qib boradigan minglab o'quvchilariga ega. Mubashir Ahmad Domla va olima sotsiolog Dilsora Fozilova bugungi mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, Dilsora opa, bugungi mavzu tahlili intervyu uchun bejiz sizlarni birgalikda taklif qilmadim. Zero biringiz diniy ulamo va yana biringiz sotsiolog. Mavzu yuzasidan bevosita ilmiy izlanishlar qilgan olima sifatida o'z tahlillaringiz bor. Mavzu dunyoda xavfi tobora oshib borayotgan va yaqindagina Rossiyada yuz bergan voqealardan keyin insoniyatga navbatdagi bor o'zini eslatgan terrorizm balosi. U bugun yuz tutayotgan zamonaviy o'zgarishlar, ko'rinishlar va terrorizmga musulmon dunyosining aloqasi masalasi. Shuningdek, Rossiyada sodir etilgan hamda 100 dan ziyod kishining o'limiga sabab bo'lgan terakt haqida vaqt yetsa albatta suhbatlashamiz. Domla, Dilsoropa, bugungi mavzuimiz terrorizm va teraktlar masalasi bo'lar ekan, albatta biz bu borada har kuni deyarli ommaviy axborot vositalarida va turli davlat, nodavlat tadbirlarida juda ko'p eshitamiz. Dunyodagi qanaqa yirik siyosiy tadbir bo'lmasin, albatta uni bitta bo'lima, bitta yo'nalishi terrorizm, uni oldini olish, unga qarshi kurash masalalariga bag'ishlanadi. Lekin bugungi dasturimizni bunchalik katta keng ko'lamli qila olmaymiz. Shuning uchun Dilsora opa, dastlab siz boshlab bersangizda, qisqacha qilib o'zi terrorizm, terror nima, uni maqsadi qanday, qachon paydo bo'ldi va nega amalga oshiriladi degan masalalarda o'zingizni ilmiy izlanishlaringizdan, o'rganishlaringizdan kelib chiqib ma'lumot bersangiz qisqacha. Assalomu alaykum yana bir marta. Rahmat taklif uchun. Endi terrorizm juda ham bir murakkab bir hodisa hisoblanadi. Bunga olimlarni bitta ta'rif bergan joyi yo'q, bitta emas ta'rifi, ya'niki terrorizm ko'pincha o'zidagi o'sha ba'zi bir elementlari bilan o'lchanadi yoki bo'lmasam elementlarini mavjudligi sababli terrorizm deb aytiladi. Terrorizm bu siyosiy, mafkuraviy, diniy, ijtimoiy sabablarga ko'ra tinch aholiga uyushtirilgan hujum hisoblanadi. Mana shu hujumlarni asosiy elementlaridan bittasi bunda zo'ravonlik bo'lishi kerak yoki zo'ravonlik tahdidi bo'lishi kerak. Siyosiy, mafkuraviy yoki diniy motivatsiya bo'lishi kerak orqasida. Agar shunchaki kimdir qayerdadir portlatsa, buni o'sha terrorga aloqasiz deb topiladi, chunki uni orqasida siyosiy maqsad bo'lishi kerak yoki mafkuraviy yoki diniy maqsad bo'lishi kerak. U ko'proq tinch aholiga qasddan qilinadi. Yana elementlaridan ba'zilari qo'rquv uyg'otish, psixologik ta'sir, nodavlat aktyorlar tomonidan sodir etilishi, ba'zi bir davlatlarda haligi davlat tomonidan qo'llanilgan terror deyiladi-yu, lekin aslida terroristik harakatlar nodavlat aktyorlar tomonidan haligi qilinadi, qo'llaniladi. Ko'proq ramziy maqsadlar yoki bo'lmasam ramziy binolar, ramziy maqsadlar sifatida foydalaniladigan joylarga qilinadi. Sababi ular o'zini maqsadlarini ochiqroq bayon etish maqsadida. Mana misol uchun masjidlarda bo'lishi mumkin, konsert zallarida bo'lishi mumkin yoki boshqa bir joylarda nimanidir bildirishi aniq bo'lgan joylarda qilinadi. Ko'proq yashirin va qo'poruvchilik harakatlari bilan qilinadi. Endi bugungi kunda buni ta'sir doirasi kattalashib boryapti. Oldin misol uchun kichkinaroq doiralarda terror qo'llanilgan bo'lsa, bugun global ta'sirga ega bo'lgan bir hodisa hisoblanadi. Endi tarixi to'g'risida o'ylaydigan bo'lsak, buni tarixi asrlarga borib taqaladi, lekin eng o'zini ko'rsatgan terroristik harakatlari mana shu 19-chi asrdan boshlab ko'rinib boshlagan. Birinchi bo'lib terroristik harakatlarida mana shu Yevropa va AQSh davlatlarini shu anarxik guruhlari tomonidan qo'llanilgan terrorlar juda ko'p e'tiborga loyiq birinchi terrorlar hisoblanadi, 19-chi asr terrorlari. Keyin 20-chi asr boshlarida ozgina uni xarakteri o'zgardi. Bu o'sha mustamlaka bo'lgan davlatlarni millatchilikka yoki mustaqillikka bo'lgan harakatlari bilan o'lchanish boshlandi. Keyinchalik 20-chi asrda o'rtalarida yana ham xarakteri o'zgardi. Bunda o'sha ideologiya masalasi kirib keldi va o'sha bugungi kundagi
terrorda asosiy elementlari mana shu 20 asr o'rtalarida sovuq urush munosabati bilan boshlanib ketdi. O'sha paytda birinchi ideologiyalardan bittasi mana shu sovuq urush edi. Ikkita tomonning manfaatlarini ko'zlab razvedka idoralari tomonidan boshlandi. Undan keyin juda ko'p terrorizm ba'zi bir davlatlar tomonidan ikkinchi davlatni siyosiy rahbarlarini yo'qotish maqsadida foydalandi. Va keyingi yillarda mana shu ideologiyani islom bilan aralashuvi 20 asrda mana shu bizni davrimizga yetib kelgan ko'rinishlaridan bittasi ideologiyada ko'proq islomni qo'shib ishlatilishi odatiy ko'rinish bo'lib. Dilsorob, va hozir ayni shu masalani ham alohida bugun intervyu davomida tahlil qilamiz. Va undan oldin yana bitta savol borki, agar zamonaviy dunyoda endi aytish mumkin terrorizmni ham ko'rinishlari, usullari ham o'zgarib boryapti. Siz aytganday, buni tarixda terror geografiyasi dastlab bir mamlakatda yoki uzog'i bilan ikki davlat chegarasida atrofida bo'lgan bo'lsa, bugun u manzil joy tanlamay qo'ydi. Geografiya shunchalik kengayib ketdiki, bugun bir davlatdan boshqarilgan yuboriladigan aktyorlar ikkinchi bir davlatni prezidentini, elchilarini, rasmiy shaxslarni o'ldiryapti. Aeroportlar yoki odamlar garovga olinyapti. Tinch aholi vakillari o'ldirib yuborilyapti. Umuman, mana shunday bir keng qamrovli tus olib borayotganini sababi nima endi? Mana shu o'zgarishlarga ham bir to'xtalaylik. Inson taraqqiyoti davomida jamiyatni eng o'zgartirgan narsalardan bittasi bu texnologiya bo'lgan. Chunki texnologiya mana shu birinchi texnologiyani kirib kelishi shu agrikulturadan boshlab o'zgartirgan bo'lsa keyin sanoatlashuvga o'zgartgan keyin mana shu globallashuvda yoki bo'lmasam global kapitalizmni rivojlanishida ham texnologiyani demak roli juda yam katta bo'lgan. Inson jamiyatlari texnologiya atrofida o'zgaradi har doim. Bugungi kunda mana shu terrorni globallashuviga sabab bo'layotgan narsalardan bittasi ham birinchisi texnologiya bo'lsa, ikkinchisi internet va shu bilan bog'liq bo'lgan yo'nalishlarni rivojlanishi, transportni osonlashishi. Mana shu insonlar dunyoda global miqyosda aylanib boshlagandan keyin juda ko'p bir hodisalar, ijtimoiy hodisalar o'zini chegaralarini yo'qotdi. Aslida chegara masalasi ham juda bir subyektiv masala. Chunki bu o'sha milliy davlatlarni tuzilishi bilan bog'liq bo'lgan bir holat deb qaraymiz-da chegaralarni. Undan keyingi holatlarda mana hozirgi bugungi bizni davrimizda globallashuv sabab ichki muammolarni tashqarisiga mana viruslarni shunga o'xshagan juda ko'p narsani demak chegaralarni ular tan olmaydigan masalalar bor. Terrorizm ham xuddi shunga o'xshagan illatlardan bittasiga aylandi. Bugungi kunda bitta joyda tuzilgan o'sha terroristik harakatlar dunyoni xohlagan joyini target qilish imkoniyatiga ega bo'lyapti. Imkoniyatlarni kengayganligi sababli mana shu terror ham kengayib boryapti desak bo'ladi. Domla, navbatdagi savolni endi sizga bermoqchiman. Biz bugun terrorizm balosi haqida gaplashyapmiz va afsuski, dunyoni qaysi burchagida terakt sodir bo'lmasin, uni qaysidir bir figuranti, ishtirokchisi yoki balki buyurtmachisi deylik. Albatta, musulmonlar yoki musulmon dunyosidagi qaysidir guruhlar bo'lib chiqayotganini ham ko'ryapmiz. Bu yerda xomashyo bo'lib qolayotgani bor, ijrochi bo'lib qolayotgani bor. Xo'sh, nega musulmonlar mana shunday ishlarda ko'pincha ishtirokchi, aybdor va xomashyo bo'lib qolyapti? Afsuski, bizlar qayerda terakt bo'lmasin bir qo'rquv ham va afsuski, bir o'rganish ham bo'lib qoldiki, musulmonlar qilganmikin mana shuni, musulmonlarni qaysidir guruhiga borib taqalarmikin degan xavotirlar paydo bo'ladigan bo'lib qoldi-da, biz o'zimiz ham o'rganib qoldik mana shunaqa voqealarga. Buni sababi nima? Assalomu alaykum. Avvalo, taklifingiz uchun katta rahmat. Bu juda og'riqli masala. Xuddi sizda o'tayotgan o'sha kechinmalar bizdan ham o'tyapti. Biror joyda bir terakt sodir bo'ladigan bo'lsa, yurak hovuchlab turamiz va hovuchlashimiz bejiz emasligi darhol ko'rinadi. Birpasda musulmoncha bir nom o'rtaga chiqadi. Bugun endi Rossiyadagi terakt haqida keyinroq gaplashamiz dedik-ku, mana buni ham eslatib o'tish kerak, shu savolga bog'liq bo'lgani uchun. Rossiyadagi teraktdan bugun katta ehtimol bilan o'sha musulmonlar guruhiga borib taqalyapti-da endi.
Şu xavotirimiz yanada oydinlashib boryapti va bu masalada musulmonlar qildi degan da'vo bo'lsa yoki buni isboti topiladigan bo'lsa ajablanmaydigan holatga ham kelib qoldik. Mani nazarimda buni ikkita asosiy omili bor. Avvalo hamma aytayotgan gap o'sha razvedkalar yoki musulmon bo'lmagan davlatlar yoki shaxslar tomonidan shu musulmonlarni mana shunday ishlarda jalb qilish ko'proq o'sha loyihalar, proyektlar asosida amalga oshirishlar ko'rinayotgan bo'lsa, mana hozirgi paytda shu nimada o'zida ham Rossiyani voqealarini o'zida ham Rossiya G'arbni ayblayapti, ya'ni G'arb uyushtirdi deb, yoki G'arb o'zi Rossiyani o'zi uyushtirdi degan fikrda. Demak, uyushtiruvchi bor, bunday o'ylab qaralsa, ya'ni uyushtiruvchi musulmon bo'lmagan kishilar, buni hammamiz ko'rib turibmiz. Lekin shu bilan birga hozir aytganimizdekka uni ishtirokchilari xomashyosi, mahsulot xomashyosi musulmonlardan. Mana shu narsa, demak, ikki tomonlama qarshi ikki qo'ldan chiqayotganligi ko'rinib turibdi. Demak, bunda ikkita omil, bittasi o'sha g'arb deymizmi yoki musulmon bo'lmagan razvedkalar yoki tashkilotlar boshqalarni bundan ko'zlagan maqsadlari borligi, ya'ni musulmonlarni bunga tiqishdan ko'zlagan maqsadi borligi, bu muammolarga tiqishdan. Ikkinchisi, musulmonlarni o'zi ham bu to'g'rida aybdorligi. Biz odatda musulmonlarni ichida shu narsa ko'proq tarqagan, aybdor sifatida tashqi kuchlarni doim ayblanaveradi. Ya'ni tashqi kuchlar shu ishi uyushtirdi, musulmonlarni qo'li yo'q deb yo inkor qilinadi yoki tan olingan taqdirda ham ya'ni o'sha tashqi dushmanlar shu ishni qildi degan fikr ustun. Lekin shu bilan birga yaxshilab bilib olishimiz kerak bo'ladiki, agar bunga o'zimiz yo'l qo'ymasak, ya'ni musulmonlar bu ishlarga yo'l qo'ymasak, shu ishlarni demak tashqi kuchlar amalga oshira olmas edi. Nega? Masalan, mana bu joyda moliyaviy masala omil bo'layotgan bo'lsa, masalan qancha berishmoqchi bo'ldi degan savolga javob beryapti-yu o'sha gumon qilingan kishilar, shuncha rubl manga va'da qilingan. Nega shu takliflarni masalan kambag'al qashshoq Hindistondagi kishilar, musulmon bo'lmagan kishilar qabul qilmaydi? Yoki nega Lotin Amerikasidagi mana Chili yo Peru yoki Kolumbiya shunga o'xshagan joydagi kambag'al qashshoq qatlam bu takliflarni qabul qilmaydi, aynan musulmonlar qabul qiladi. Endi bu ham o'sha o'ylab ko'riladigan masala. Demak, bu joyda o'sha nima ikkita omil bor, ya'ni bu tomondan qaraganda ham, ya'ni musulmonlar tomonidan qaraganda. Birinchisi, diniy omil, bilasiz, masalan musulmonlar jihod deganda shu nimani kofirlarga qarshi, ya'ni dushmanlarga, din dushmanlariga qarshi kurashni nazarda tutadida, uni masalan o'sha da'vatchi agar xohlasa uni hamosatini, g'ayratini, ya'ni ro'barasida turgan kishini, bu to'g'rida ishtirok etishi kerak bo'lgan kishini bemalol qo'zg'ashi mumkin. Diniy omil shunaqa, ya'ni san diningni himoya qilishing kerak, mazlumlarga yordam berishing kerak, agar bu yo'lda shahid bo'ladigan bo'lsang jannatga tushasan degan narsa, bu juda ham tez ta'sir qiluvchi vosita hisoblanadi. Chunki musulmon odam iymonli bo'ladi, qalbi doimo g'ayratga, diniga, g'ayratga, shijoatga to'lgan bo'ladi. Masalan buni o'sha Hindistondagi nomusulmon bir qashshoqqa yoki Perudagi aytsangiz, yo'q bu pul meni qoniqtirmasligi mumkin deydi yoki boshqa shunga o'xshagan sabablar, yoki menga bola chaqam kerak deydi, osonlikcha bu to'rga tushmaydi. Ikkinchi masala, eng muhim dolzarb masala shu bo'lib qolyaptiki, chunki ana bu diniy omil hech qachon bu yaxshi masala, yaxshi narsa, buni yo'q qilish hech kim taklif qilmaydi, ya'ni musulmon odam bunaqa bo'lmasligi kerak deyilmaydi, chunki musulmon odam doimo dini uchun qayg'uradi, dinini ravnaqi uchun qayg'uradi, dinini himoyasi uchun qayg'uradi. Bu albatta ijobiy hodisa, lekin ikkinchi omil bu ijobiy emas, ya'ni dinni yaxshi tushunmaydi, dinni ahkomlarini yaxshi tushunmaydi. Aynan mana shunday masala ko'ndalang bo'lgan paytda qanday munosabatda bo'lish kerakligini yaxshi tushunmaydi. Ya'ni jihod degan so'zi ishlatilsa, tezda agar dinni yaxshi bilmagan bo'ladigan bo'lsa, bilmaydigan inson musulmon bo'ladigan bo'lsa, tezda aldanib qolishlik ehtimoli juda ham katta. Demak, bu joyda ikkita omil. Birinchisi, demak, dinga bo'lgan g'ayrat, ishtiyoq, g'am. Ikkinchi omil, dinni yaxshi tushunmaslik. Mana shu yaxshi tushunmaslik deganingiz ham domla, haqiqatdanki mana islom tarixida qanaqa ulug' zotlarni, katta katta bir zotlarni hayotini o'rganmaylik, o'qimaylik, ularni ham hayotda katta qiyinchiliklar bo'lgan, u eng og'ir qiyinchiliklar endi. Lekin
bu qiyinchiliklarga qaramay ularni hech biri bunaqa bugungiday teraktlarga, xudkushlikka borganini bilmaymiz-da. Bilmaydi deganingiz juda to'g'ri aytyapsiz. Bilmasligi faqat o'sha bilmaydi degan oddiy quruqqina so'z emasda, bu juda ham katta bir muammo hozirgi paytda musulmonlarning ichidagi juda ham katta muammo. Din o'zini e'tiqod qilib turgan dinini yaxshi bilmaslik, juda yuzaki o'rganganligi orqasidan hozir aytganimizdek o'zi ham xatoga yo'l qo'yyapti. Ya'ni tashqi kuchlar aralashmagan holatda va yana tashqi kuchlar ularni qutqusiga juda ham ularni fitnasiga juda ham to'g'ri fitna to'riga juda ham tez ilinib tushib qolyapti. Bu endi juda ham achinarli holat. Biz bu haqda keyingi paytda juda ko'p o'ylayapmiz. Aynan mana shu mavzuda chiqishlar qilishni, kitoblar ta'lif qilishni rejalashtirib qo'yganmiz, chunki bu juda katta muammoga aylanib qoldi. Hozirgi davr eng katta muammolardan qoldi. Agar biz o'sha yuqorida aytganimdek diniy hamosa, dinga bo'lgan qayg'u, g'ayrat, u narsani ijobiy baholagan holatda endi diniy ma'rifatni ham kuchaytiradigan bo'lsak, ana shunda bir muvozanatlik, bir musulmon yuzaga keladi. Siz aytgan o'sha qadimdagi aqllik hayotni qiyinchiliklarga sabr qila oladigan, mashaqqatlarga sabr qila oladigan, shu bilan birga o'zi muqaddas deb bilgan o'sha urushni ahkomlarini yaxshi tushunganligi uchun har xil fitnalarga, qutblarga aldanib qolmasdan, balki aynan dinni himoyasi uchun harakat qiladigan bir mutavozin, muvozanatli bir musulmonni tarbiyalagan bo'lar edik. Rahmat. Dilsora opa, yuqorida siz ayni mavzuda fikrlaringizni boshlaganingiz va men bu mavzuda keyinroq gaplashamiz deb mavzuni sal ortga surdim. Agar mana shu savol bo'yicha fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, eshitamiz sizdan ham. Albatta. Endi biz bitta joyda ko'pincha uylab ko'rilmaydi-da. Aslida davlat degani bu o'sha zo'ravonlikni legitim holatda qilishi mumkin bo'lgan apparat hisoblanadi. Davlat apparati. Har qanaqa davlat apparatida o'sha zo'ravonlik elementi bor. Va mana shu zo'ravonlik elementini butun fuqarolari, o'sha davlatni fuqarolari qabul qiladi. Chunki ular biror bir qonun doirasidan tashqaridagi ish qilsa, davlat ularga nisbatan zo'ravonlik qilishini demak qabul qilishi kerak. Islom din sifatida qaraganimizda biz shuni tushunmasligimiz mumkin. Lekin Islomda siyosiy va huquqiy demak qismlari bor. Biz agar Islomni davlat apparati sifatida qabul qiladigan bo'lsak, unda o'zini o'sha siyosiy va qonuniy platformasi borligini qabul qilamiz va unda xuddi boshqa davlatlarga o'xshagan demak zo'ravonlik apparati ishlashi kerakligini tushunamiz. Demak, Islom bizga faqat din sifatida emas, davlat sifatida ko'rilyapti bu joyda. Shu joyda ko'pchilik demak xato qilyapti-da. Aytyaptiki, mana shu Islomda mana bunaqa deyilgan yoki bunaqa deyilgan, bu zo'ravon yoki birovni qo'lini kesish yoki boshqasi, demak bu zo'ravonlik harakati deb qaraydi. Bu boshqa davlat sistemasida, mana misol uchun sekulyar davlatni sistemasida, qaysidir davlatni konstitutsiyasida kimnidir o'limga hukm qilish yoki kimnidir 20 yilga qamash, shunga o'xshagan haligi jazo turlari bilan alternativ bo'la oladigan bir sistema sifatida rivojlangan. Agar biz Islomni davlat apparati sifatida qaraydigan bo'lsak, bu mana shu bugungi sekulyar davlatga yagona alternativ sifatida berilyapti. Endi qarang, bugun Islom davlat sifatida shakllanmagan. Davlat bugun dunyoda yo'q hisobi. Mana misol uchun Eron Islom davlatini biz islomiy davlat deganimiz bilan juda ko'p elementlarida sekulyar davlatni o'sha formalardan foydalanyapti. Bu siz iloji yo'q. To'g'rimi? Demak, bugun Islom nodavlat tashkilot sifatida demak dunyoga bir aktyor sifatida kirib keldi. Shuning uchun ham bugungi kunda Islomga terroristik harakat deb qaralayotganini sababini orqasida aynan uni sekulyar davlatga alternativ sifatida ko'rilayotganligi deb qarash kerak deb o'ylayman. Agar u sekulyar davlatga alternativ sifatida qaralmaganida va bugun u davlat bo'lib shakllangan islomiy davlat bo'lganida o'zini mana shu jihod degan narsani aslida jihod degani bitta davlat ikkinchi davlatga qiy qiladigan urushini ham misol uchun
jihat deb qarashimiz mumkin. Deylik, mana shu bitta bugungi kunda Rossiya Ukrainaga hujum uyushtirdi misol uchun. Ularni agar shular musulmon davlati bo'lganda jihat deb qarash balki mumkin bo'lar edi. Jihatni orqasida mana shu demak siyosiy davlat turgan bo'lishi kerak. Bugungi xatolar jihat bilan terrorizmni farqiga bormaslikdan kelib chiqyapti deb o'ylayman. Jihat deganda siyosiy davlat bo'lmasdan turib qilingan harakatlarni ular jihat deyapti. To'g'ri, jihatni ham juda ko'p haligi darajalari bor. Insonni o'zini haligi biror bir voqeaga tili bilan yoki bo'lmasam ko'ngli bilan qaysidir holatda qarshilik bildirishini ham jihat deyiladi-yu. Lekin mana Domla aytganlariga o'xshab kofirlarga bo'lgan harakatlarni yoki boshqalarni bizda tarixda jihat deb qaralgan. O'sha uchun ham bugungi kunda nodavlat tashkilotlar tomonidan uyushtirilayotgan zo'ravonlik turlarini islomga borib taqalishiga asosiy sabab shu deb aytmoqchi edim. Uni sekulyar davlatga alternativ sifatida ko'rilayotganligi va mana shu bir tomondan alternativ sifatida ko'rilyapti, ikkinchi tomondan uni zo'ravonlik ideologiyada bor zo'ravonlikni qabul qilinmayaptida, uni terroristik harakat deb demak dunyoga ko'rsatilyapti. Tushuntirib bilgan. Domla, sizda fikr bormi? Hozir so'z olmoqchisiz, adashmasam. Yo'q, men so'z olmoqchi emasman, faqat manimcha mavzudan chetga chiqib ketdik, bu birinchisi. Ikkinchisi, Dilsara opa so'zlarini o'zlarini hurmat qilgan holatda aytamanki, hozirgi o'sha jihod haqida bizni tushunchalarimiz, musulmonlarni bu to'g'rida bilimlari sayozligi haqida gapirgan gapim hurmatni saqlagan holatda aytaman, Dilsara opaga ham tegishli bo'lyapti. Sababi noto'g'ri boshqacha talqin qilyaptilar yoki o'zlari o'qiyotgan adabiyotlarda aynan biz nazarda tutgan, ya'ni tashqi kuchlarni adabiyotlarda o'rganganliklari tufayli asl mohiyatiga yetib bormayaptilar. O'shaning uchun man bu mavzu hozir endi boshqa tomonga o'tib ketib qolamiz, agar hozir man mavzuga kirishib ketadigan bo'lsam, balki keyinchalik balki o'zlar bilan yana bu to'g'rida ko'rsatuvlarda boshqalarda bahs ham qilarmiz, ammo mavzuimiz hozir o'sha Rossiyadagi terakt va o'sha terakt qarashlarimiz bo'lgani uchun man boshqa qo'shimcha qilmoqchi emasman. Aytmoqchi bo'layotganim, mavzudan tashqariga chiqqanim yo'q. Bugun dunyoda islomni nima uchun zo'ravon din sifatida ko'rilishi sabablarini olimlar qanaqa qarayotganligi to'g'risida fikrimni bildirgan edim. Ya'ni o'sha bizda islomimizda mavjud bo'lgan ba'zi bir siyosiy yoki qonuniy tomonlarini dunyodagi mana shu odamlar tushunmagan holatda zo'ravon din sifatida qabul qilish sabablari va bugungi kunda shakllanayotgan nodavlat haligi kuchlar mana shunga aloqasizligi to'g'risida fikrimni bildirmoqchi edim. Bizda hozir 5 soat ertalab, balki haligi fikrlarimni aniq tiniq ifoda eta olmagan bo'lishi mumkin. Shuni biroz aytib ketmoqchi. Domla, sizningcha musulmonlarni va bo'lib ham yoshlarni aynan mana shu terrorizm balosiga qo'shilib qolishdan, unga yaqin bo'lib qolishdan va oxirgi vaqtlarda haqiqatdan ko'p uchrayapti dedik. Musulmonlar, islom va terror tushunchalari yonma-yon qo'yilyapti dedik. Aynan mana shu tushunchani bir yemirish, bunga yo'l qo'ymaslik, unga kirib qolayotgan yoshlarni, umuman insonlarni bu yo'ldan qaytarish uchun qanday ishlar qilinishi kerak? Nima kamchilik bo'lyaptiki, mana shu jarayon tendensiya, zararli tendensiya davom etib kelyapti hali ham? Bu savolga o'sha yuqoridagi javobda qisman javob berdim, ya'ni islomiy ma'rifatni oshirishimiz kerak. Endi bu gapni ko'p gapiryapmiz, masalan man 5-6 yildan beri tinimsiz aytib kelyapman, islomiy ma'rifatni kuchaytirishimiz kerak, islomiy bilimlarni xalqimiz orasida tarqatishimiz kerak deb ko'p gapirib kelyapmiz. Reaksiya yo'q, balki bu gaplarimiz uchun qandaydir e'tirozlar boshqalar bo'lyapti. Lekin masalan mana oddiy shu jihod masalasida hozir man sizga bitta ikkita matnlardan o'qib beramanda, siz shu matnlardan haqiqatni ko'rganingizdan keyin bilasizki, demak shu paytgacha olib borilayotgan islom haqidagi, birinchidan o'sha tashqi kuchlar tomonidan olib borayotgan targ'ibot ham noto'g'riligini ko'rasiz va Dilshoro opa aytganlaridek zo'ravonlik musulmonlar tomonidan, yoshlar tomonidan zo'ravonlik bo'layotgan holatlar bor-ku, ana shunda u yoshlarni qilayotgan xatolarni ham ko'rasiz. Va mana shu narsani man aytmoqchimanki, yetkazilsa,
Bunu kitap orqali, media orqali, turli xil ma'ruzalar, boshqalar qilish orqali, anjumanlar o'tkazish orqali, xalqqa, yoshlarni mana masjidlar orqali, turli qatlamlar orasiga kirib borish orqali juda ham oson yetsa bo'ladi. Chunki men sizga bunga bitta misol keltiraman. Misrda men o'qib yurgan 90-yil yillarda turistlarni portlatishlik juda keng tarqalgan. Turistlarni Misrga turizm yaxshi rivojlangan avtobuslarga yoki samolyotga shunga o'xshash vositalarga, masalan mehmonxonalarga bomba qo'yib portlatish juda keng tarqalganda ikkita asosiy tashkilot bor edi. Islom jihodi va Islom jamoati degan tashkilotlar bor edi. Va bularda o'sha o'zini faqihlari ham bor, olimlari ham bor, fatvolar beradigan, ularni yo'lini oqlab beradigan, mana shu ishlarni oqlab beradigan kishilar bor edi. Shayx Yusuf Qarzoviy boshchiliklarida Islomni haqiqiy bu to'g'ridagi ahkomlarni keng yoyishlik, kitoblar yozildi, ma'ruzalar qildi. Ana shular orqali hozirga kelib Misrda ana shu ko'rinish butunlay barham topdi desa ham bo'ladi. Ya'ni turistlarga qarshi hech qanday hujum yo'q. Demak, samarasi borda mana shunaqangi xalqqa ommaviy ravishda ma'rifatini oshirish, bilimini oshirishi juda ham katta foydalar bor. Biz ham alhamdulillah o'tgan yili bir say harakat qildik. Islomda jihod degan bir kitobni tarjima qilgandik, o'shani chiqishiga ruxsat ham berildi. Mana shu ish to'xtab qolmasligi kerak deyman-da. Ya'ni bu to'g'ridagi ma'rifatni kuchaytirib borilsa, o'z-o'zidan musulmonlar uni, ya'ni o'zining dini ta'limotini to'g'ri ma'noda tushunib oladigan bo'lsa va tashqaridan keladigan turli xil qular, xurujlar o'shalarga ham turib bera oladigan bir holat yuzaga keladi va qolaversa, hali aytganimizdek, dinni yaxshi bilganlik uchun qaysi jihod qachon farz bo'ladi va uni shartlari qanday? Ana shundan bo'lgandan keyin men jihod qilmaydi deyotganim yo'q. Bu jihod qiyomatga qadar ketadigan islomni eng asosiy tushunchalardan bittasi. Faqat o'rni bo'ladi. Hozir budek mana hozir Dilsarob aytgandekka jihod va terror so'zi yonma-yon bo'lmaydigan holat yuzaga keladi. Ijobiy bir holat yuzaga keladi. Jihod ham xuddi bir boshqa mafkuralar, e'tiqodlar va boshqalar o'zini himoya qilib uni borligini isbotlaydigan bir vosita o'laroq ko'ringandan keyin, terror vositasi emas, balki bir ezgulik yo'lidagi ish ekanligi ma'lum bo'lgandan keyin yonma-yon qo'yilmaydi jihod bilan terror masalan. Men endi nimaga qaytaman? Masalan, mana matnlarga murojaat qiladigan bo'lsak, yaqinda Islom olamida bir guruh ulamolar tomonidan butun jahon ulamolar ittifoqini rahbarligida bir ensiklopediya tayyorlandi va bu yil nashrdan chiqdi. U islomiy terminlar ensiklopediyasi. Hozirga kelib terminlar shu darajada o'zgarib ketdiki, tushunchalar o'zgarib ketdiki, istilohlar, terminlar haqida. Bunda hali aytganimizdek, ham ichki o'zimizni muammolarimiz, ham tashqi kuchlarni ta'siri. Ya'ni noto'g'ri talqin qilish tashqaridan bo'lsa, ichkarida bu to'g'rida bilimsizlik, saviyasizlik mana shu holatga olib kelib qo'ydi. Ana shunaqangi o'zgarib ketgan terminlardan bir 100-200tasini to'plab turib, 5 tomli demak ensiklopediya tayyorlandi. Ana shu ensiklopediyadan jihod qismiga tegishli ba'zi bir ma'lumotlarni, hali vaqtimiz kam bo'lganligi uchun ba'zi bir ma'lumotlarni aytib o'taman. Masalan, mana Alloh yo'lidagi jihoddan maqsad. Demak, o'zi Islomda Islomni din o'laroq tarqatilish u maqsad. Jihod maqsad emas. Din o'laroq yetkazilishligi maqsad. Buni da'vat yo'li bilan, insonlarni chaqirish yo'li bilan va o'sha chaqirilgan insonlarni va shariatni ahkomlarini bayon qilib berish yo'li bilan va ularni bu to'g'ridagi fikrda qanoatlantirish bilan, demak, dinni yetkaziladi insonlarga. Bu asl yo'l mana shu. Asl yo'l mana shu. Yana fikrda davom etib muallif aytyaptiki, Islom majburlangan kishining iymonini qabul qilmaydi. Ya'ni dinga majburlab kiritish yo'q. La ikroha fid din. U unaqangi iymonni iymon deb hisoblamaydi. Munofiqlik bu o'zi aslida. Masalan, qaysi bir jamiyatda zo'ravonlik bu kiri, ya'ni islomiy bir nimani hokimiyatni o'rnatiladigan bo'lsa, zo'ravonlik yo'li bilan o'rnatiladigan bo'lsa, u joyda munofiqlar jamiyati yuzaga keladi. Chunki qalbida boshqa narsa, tashqarida man musulmonman deb hammani aldab yurishi yuzaga keladi. Bu kufrdan ham ko'ra nifoq juda ham zararli hisoblanadi diniy nuqtai nazardan. Kofirni holatidan ham ko'ra munofiq holat qiyomatda og'irroq bo'ladi. Jahannam eng tubida munofiq joyi bo'ladi. Kofirlik emas. Ko'ryapsizmi? Demak, islomiy jamiyat haqiqiy qanoat bilan, fikrlar mujodalasi bilan, bayon qilinishlik bilan qabul qilingan iymonnigina to'g'ri deb hisoblaydi. Masalan, bu ko'p narsani bizga ochib beradi-da. Demak, zo'ravonlik yoki birdaniga ishni jihoddan boshlash, shunga o'xshash masalalar orqaga chekinadi bu jumlani o'qisak.
Bu terimler cüneyim, öyle uzgartı bir varıldı. Ve bunlar en asası sebep Müslümanların uzunluğumuz. Dinimizden uzaklaşıp gittik. Domlamanı da asosiy tomoni to'g'risida gapirdilar. O'sha islom ma'rifati tomoni to'g'risida gapirildi. Lekin buni ijtimoiy tomondan ham tushunish kerak. Chunki agar biz faqat islom ma'rifati tomonidan tushunsak, juda ko'p jamiyatda bo'layotgan hodisalarga e'tibor bermasdan o'tib ketgan bo'lamiz. Mana misol uchun bugungi terrorizmni juda ham uyimizga yaqin kelib qolganini sabablaridan bittasi mana shu Sovet Ittifoqi qulagandan keyingi ishsizlik. Misol uchun jamiyatda bo'lgan ishsizlik odamlarni ishsiz o'sha yosh erkaklarni ko'paytirib yuborganligi sababli ham ular davlatdan tashqariga chiqib ketishi, har xil ideologiyalarga aralashib qolishi, har xil ideologiyalarga haligi ishonib qolishi yoki bo'lmasam imkoniyatsizlikdan kelib chiqqan juda ko'p harakatlar bor edi. Shu bilan birga ishsizlikni yonida ayniqsa o'sha mana ta'lim sistemasida o'sha Domla aytganlaridek islom ma'rifati ma'rifatidagina emas, umuman olganda ta'lim sistemasida orqaga chekinish bo'ldi. Ya'ni bu degani har qanaqa diniy davlatdami yoki bo'lmasam mana shu zamonaviy davlatdami ilm berish kuchli bo'lgan paytda insonlarni o'sha tomonga qarab harakat qilinishi, nimagadir intilishi kuchliroq bo'lar edi. Va mana shu narsalarni susayib ketganligi sababli ham juda ko'pchilik yoshlarni mana shunaqa ideologiyalarga qo'shilib qolganlikka sabab bo'ldi desak bo'ladi. Shu bilan birga internetni kuchayib ketganligi. Oldin terrorizm degan narsani biz bir qaysidir tomonda, qaysidir joyda deb tasavvur qilardik. Bugun terroristlar bilan to'g'ridan to'g'ri insonlarimiz muloqot qilyapti. Mana shu ba'zi bir ilmiy ishlarniga e'tibor berganimizda ko'ryapmizki, o'sha o'zini terrorist organizatsiyasi tashkiloti deb tanishtirayotgan kimsalar o'zlarini joylaridan turib, uylaridan turib, mana shu Germaniyadagi yoki Buyuk Britaniyadagi yoshlar bilan aloqaga chiqayotganligi, ularni o'sha jihodchi kelinlar, haligi jihadist brides deb aytiladi, jihodchi kelinlar sifatida o'zlari yashayotgan joylarga taklif qilayotganligi va shunaqa bir yoshlarda qahramon bo'lish ishtiyoqi degan narsa bor-da. Agar ular o'zini yashayotgan joyida qaysidir bir o'zini topolmayotgan bo'lsa, o'zini ko'rsatolmayotgan bo'lsa, qaysidir yo'l bilandir qahramon bo'lish tendensiyasi paydo bo'ladi va o'zini mana shu yo'llar bilan ko'rsatishga harakat qilyapti. Endi ideologiyaga kirib qolish bitta narsa bo'lsa, jamiyatda bo'layotgan holatlarni o'sha itarish va tortishish kuchlarini ham albatta hisobga olish kerak. Mana bizni jamiyatimizda qanaqa itarish kuchlari bor? Bugungi kunda ishsizlik masalasi bo'lishi mumkin, odamlarni qiynalib qolayotganligi, asosiy shaharlarda uy joy olish masalasi qiyin bo'lib qolayotganligi, odamlar o'zini farzandlarini, bola chaqasini boqolmayotganligi bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan itarish kuchlari bo'lsa, nariyog'da mana o'zini o'sha ohangrabodek qilib ko'rsatadigan har ideologiyalarni buzib ko'rsatish, ularni chorlash yoki mana bu yoqqa kelsang anaqa bo'ladi, iqtisodiy tomondan qaysidir bir nimalarnidir va'da qilish, bular tortish kuchlari bo'ladi. Jamiyatda bo'layotgan mana bu hodisalardan ko'z yumib turib haligi terrorni tushunish mumkin emas. Bugungi medianing ta'sirini tushunish kerak. Jamiyatlarda bo'layotgan hodisalar juda ko'p. Kambag'al davlatlarni juda ko'pchiligi musulmon davlatlar. To'g'ri, Domla aytdilar, mana boshqalar ham boru kambag'al davlat. Nima uchun ularni tortolmayapmiz? Bu yerda o'sha ideologiya masalasi kirib keladi. Ideologiyaga intilish o'sha İdeologi o'sha ta'lim bilan bo'ladi. o'zini baxshida qilish, o'zini dini yo'lida baxshida. Chunki din insonga hamma narsani oq va qora qilib ko'rsatadi. Insonlar buni yaxshi ko'radi. Chunki din insonlarga mana shu ayniqsa qaysidir yoshdan o'tgandan keyin o'zini keyingi hayotiga tayyorgarlik masalasi birinchi o'ringa chiqib qolishi mumkin. Demak, faqatgina yoshlar emas, yoshi kattaroqlarni kirib qolayotganligiga sabab boshqa omillar bo'lishi mumkin. Biz jamiyatdagi har bitta qatlamni tushungan holatda ularni terrorizmga yaqinlashtirayotgan omillar nimaligini tushunib yetishimiz kerak. Bu faqatgina islomni o'zi bilan bog'liq omil emas. Rahmat Domla, rahmat Dilsor opa. Endi haqiqatdan oxirgi vaqtlarda dunyoni qayerida terakt sodir bo'lsa, terror sodir bo'ladigan bo'lsa, uni atrofida
yoki bevosita bir figurant sifatida musulmonlarni, islom vakillarini, musulmon insonlarni paydo bo'lib qolayotgani, sababchi bo'lib qolayotgani masalasi ko'payib borar ekan. Albatta, bu masalani bir tahlil qilish ehtiyoji paydo bo'ldiki, shu sohani tahlil qilgan, o'rgangan va shu sohani ichidagi bir insonlarni, olimlarni taklif qilib intervyu o'tkazyapmiz. Rahmat fikrlar uchun. Va navbatdagi savol, mana intervyu boshida vaqt yetsa gaplashamiz degandim. Rossiyadagi Krokus City Hall saroyida amalga oshirilgan terakt. To'g'ri, bu mavzu atrofida yechimini kutayotgan, javobi topilmagan savollar hali juda ko'p. Endi bu savollarga tergov davom etyapti va tergov organlari javob beradi. Endi qanchalik adolatli bo'ladi, qanchalik buni endi ko'ramiz. Ma'lum vaqt o'tib albatta bunga javoblar topiladi, lekin sizlar ham bir olim, bir kuzatuvchi sifatida mavzu, voqea atrofida o'zlaringizda shaxsiy kuzatuvlaringiz, albatta fikrlaringiz bor, xulosalar qilgansizlar va mana shu fikrlar xulosalaringiz bilan fikrlaringizni berishingiz, bo'lishishingiz qiziq biz uchun. Sizlarda qanday xulosalar uyg'otdi va qanaqa muhim savollar haliyam javobsiz qolyapti sizlarda? Avvalo bir dinini yaxshi o'rganayotgan musulmon sifatida o'sha Rossiyada bo'lgan, Moskvada bo'lgan teraktlarni juda ham shiddat bilan qoralayman. Juda qattiq qoralayman. Va bundan ham ko'ra shiddat bilan G'azoda xuddi shu darajada bo'layotgan, har kun shu darajada bo'layotgan teraktlarga uchun o'sha sionistlarni ham boshqalar ham bundan qattiqroq qoralayman. Avvalo shuni aytmoqchiman. Ikkinchisi, bu joyda biz faqat kuzatuvchimiz, biz kuzatuvchilikdan boshqa narsaga yaramaymiz ham aslida, sababi siyosatshunosmiz yoki tahlilchi emasmiz, lekin kuzatuvchi sifatida uncha Rossiya berayotgan nimalar manga versiyalar o'xshamayotgan tuyulyapti. Sababi nimada videoda ko'rsangiz professionallar harakat qilyapti, ammo bu nimalar qo'lga tushganlarni, ushlanganlarni hayotini ko'radigan bo'lsangiz juda ham bir oddiy odamlar ekanligi ma'lum bo'lyapti. Faqat haligi o'zimizda musulmonlar aldanib qolishligi ehtimoli juda katta bo'lganligi uchun man to'laqonligicha uchun musulmonlar qilmagan demayapman. Hali aytganimizdek, ichki tomondan ham qarayapmiz, musulmonlarda juda katta muammo bor, bunaqa to'rlarga tushib qolishligi juda ham oson bo'lganligi uchun man to'liq inkor qilaman demaymanku, lekin shubhali tuyulyapti. Ammo yana qaytarib aytaman, biz har qancha gapirsak ham, fikrimizni aytsak ham, hozirgi paytda bunaqangi muammolarni, masalalarni, hodisalarni oxirgi bahosini ozi qiyshiq bo'lsa ham boy o'g'li gapirsin degan maqol bor. Aynan shuni uyushtirayotgan, shunga bosh bo'layotgan tomonlar hal qilayotgan, bizniki faqatgina fikr sifatida qolyapti. Ya'ni shubhali, o'ta shubhali qo'yilayotgan ayb sifatida qo'yib turib, qaysi tomonga qarab yo'nalayotganiga qarasak, juda ham bu nimalar shubhali, jarayonlar shubhali ketyapti. Dilsora opa, voqealarni siz qanday kuzatyapsiz va sizda qanaqa javobi yo'q, javobi topilmagan savollar qolyapti? Birinchi navbatda mani hayron qoldirgan narsa Qo'shma Shtatlar tomonidan mana shu ogohlantirish bo'lganligi va o'sha nafaqat media orqali balki o'sha Rossiyani rahbarlariga chiqib mana shu ogohlantirish berilganligi va Rossiya tomonidan butunlay buni ignor qilinganligi bo'ldi. Sababi mana bugungi kunda Qo'shma Shtatlarni ayblash ketayotganda qaysidir qarashlarda. Unda nega Qo'shma Shtatlar oldin o'zi chiqib buni demak xavf borligini aytdi va hattoki o'sha Rossiya hukumatiga ulanib turib mana shunaqa xavf borligi to'g'risida ma'lumotlarni berdi degan birinchi savol turdi man uchun. Ikkinchisi, Rossiya judayam katta o'yinchi. Bu siyosiy arenada judayam katta o'yinchi. Ba'zi bir musulmon davlatlari bilan hamkorlik qilyapti. Mana Eron islom jamiyatini aytadigan bo'lsak, ba'zi bir boshqalarni. Shu bilan birga islomiy o'sha musulmon davlatlari bilan kelisholmayotgan joylari ham yo'q emas. Shu uchun ham vaziyatni man juda ham murakkab deb qaragan bo'lar edim. Bu yerda kim qilganini, orqasida qanaqa haligi maqsad borligi to'g'risida endi kim qilganligi balki ma'lum bo'lar. Maqsad qanaqa bo'lishi, terrorizmni maqsadlari doim bir xil. U jamiyatda qo'rquv uyg'otish bo'ladi, qaysidir bir siyosiy guruhlarni qo'rqitib qo'yish yo'li bilan yoki bo'lmasa Dilsora opa, Dilsora opa, fikringizni davom ettirasiz. Umuman, mana shu Rossiyadagi terakt misolida ham deylik, bu yerda uni amalga oshirganlar qandaydir katta siyosiy talablar qo'ymadi hukumat oldida. Nima uchundir, qaysidir voqea uchun deylik, agar mantiq bo'lardiki, Rossiyani
Suriyadagi amalga oshirgan ishlari uchun javob edi degan fikrlar bo'lganda ham qandaydir mantiqiy bog'lanish bo'lardi. Shunchaki bu yerda san'at saroyiga kiryapti va 100 dan ziyod kishini deyarli 20 daqiqa davomida o'qqa tutyapti va bir mantiq ko'rmayapmiz-da. Mana shu borada ham aniq terakt deb baholash mumkinmi buni? Aslında eğer bu yerde ideolojik, siyasi ya ki Siz dini aytdingiz mesele... ki teraktni ma'lum o'zini sabablari bo'ladi, talablari bo'ladi. Mana shu talablarga to'g'ri kelsa bu terakt dedingiz. Buni terakt deya baholash mumkinmi o'zi? Aynen şu doğrusu to'xtalmoqchi edim. Eğer terör bo'lishi uchun unda siyasi, dini ya ki mafkuraviy maqsadlar bo'lishi kerak. Mana misol uchun o'sha Boston'da bo'lgan teröristik harakatlarni ham teröristik hareket deb nomlamaslik to'g'risida suhbatla bo'lgan edi. Çünkü onda o'sha siyosi maqsadlarni yetishmasligi sabab bo'lgan edi. Bugünkü kunda o'sha Rossiyada bo'lib o'tgan voqealarda ham siyosi, dini yoki mafkuraviy maqsadlar aniq emas. Mana shu sababdan ham, lekin yana bitta tomonini unutish kerak emas, juda ko'p holatlarda mana shu maqsadlar latent, ya'ni yashirin bo'ladi. Bu vaqt o'tishi bilan qaysidir ma'noda onun arkasında kanaka maksatla turganligini anıklaşımız mümkün. Lekin hazırça bizge uşa siyasi maksatla malum emas. Malum bu megani uçun teröristik hareket deyip aitmasligimiz kerek diyolmayımız. Sebabı bunu orkasındaki uşa hareketlerin maksatları latent yok ki bu mesela yaşının bölüşü mümkün. Ben bugün teröristik hareket deyip karagen bular edim. Çünkü bu yerde bir qaysidir guruhdi yoki qaysidir bir insonni katta bir ma'noda iqtisodiy yoki boshqa tomonlama ko'rayotgan bir haligi foydasini ko'rmayapmiz. Demak, buni orqasida albatta o'sha siyosiy maqsadlar bor deb o'ylagan bo'lar edim. Manimcha mafkuraviy maqsad bo'lmasligi mumkin. Sababi mafkuraviy maqsad bo'lishi uchun kattaroq miqyosda bo'lishi kerak edi. Agar bu islom qaysidir kofir davlatin ustidan nimagadir erishmoqchi bo'lsa, bu mafkuraviy maqsad bo'ladigan bo'lsa, bu katta miqyosdagi terror bo'lishi kerak edi. Lekin mana shu bo'lgan kichkina bir konsert zalida bo'lgan voqeadan kelib chiqib, uni orqasida o'sha siyosiy maqsadlar bor deb aytgan bo'lardi. Ya'ni mantiqiy qarasak ham o'zi aslida hech qanaqangi musulmonning qo'li yo'q. Sababi hozir Dilsora opa aytganlaridek mafkuraviy bo'ladigan bo'lsa, mafkuraviy maqsad bo'lishi kerakda. Hozir u joyda masalan 150 ta odam o'lgani kimnidir iymonini kuchayib ketganligi yoki qayerdadir musulmonlarga zulm bo'layotgan bo'lsa o'shani to'xtatishligiga bir sabab bo'ladigan bir hech qanaqa hodisa emasda bu. Chi haqiqiy ma'nodagi qotillik. Qotillik. Hech qanaqa nimasiz. Top toza qotillik. Shundoq bo'lgandan keyin demak bu joyda musulmonlarni quli yo'qligi kundak ayon bo'lib turibdi, lekin endi tuhmat bo'lib turibdi. Tuhmat bo'lishligi hali yuqorida aytgandek o'zimiz musulmonlar sababchimiz, dinimiz yaxshi bilmaganimiz uchun biz xohlagancha xomashyo sifatida foydalanilyapti turli xil mahsulotlarga. Ana shunaqangi mahsulotlarga xomashyo sifatida qolganimiz juda ham achinarli holat. Oddiy mantiqan buni nima qilyapti, ya'ni musulmonlar qilmaganligini ko'rsatib turibdi. Shuni Rahmat. aytmoqchi Endi edim. biz intervyu Yana bir boshidan narsani beri aytib İlyos, yana bir narsani aytib ketmoqchi edim. Shu yerda boshida haligi ozgina gap boshladimda vaqtimiz kam uchun juda ichiga kirib borolmadim. Biz islom deganda mana islom musulmonlar deganda ayniqsa o'zimiz ham o'sha IShID yoki boshqa bo'lgan nodavlat tashkilotlarni qo'shib yuboryapmizda. Biz mana shu o'rtadagi ikki o'rtadagi farqni aniqlashtirib olishimiz kerak. Ya'ni islom otidan nodavlat tashkilot sifatida haligi shakllangan terrorist guruhlarni qo'li bo'lishi mumkin. Buni orqasida qaysidir davlatlarni siyosiy maqsadlari turgan bo'lishi mumkin va mana shu islomiy deb o'zini nomlagan guruhlardan foydalangan bo'lishi mumkin. Lekin bu bilan biz o'sha musulmonlar, umumiy bir dunyo miqyosida musulmonlar deb oladigan bo'lsak, musulmonlarni qanaqadir bir birligi bor degan bir farazni qiladigan bo'lsak, mana shu nodavlat tashkilotlari bilan musulmonlar o'rtasidagi farqni aniqlab olishimiz kerak. Bu juda ham qiyin. Har ikkala tomon ham o'sha islom degan so'zni o'ziga nisbatan ishlatadi. Lekin bu joyda bu terroristik harakatlarda musulmonlarni qo'li bormi yoki bo'lmasam haligi o'sha islomiy deb o'zini ko'rsatayotgan terrorist guruhlarini qo'li bormi degan joyda mana shu ikkalasini aniq-tiniq farqli ravishda haligi gapirishimiz kerak deb o'ylayman. Aha, endi bizlar
Men intervyu boshidan beri aytib kelyapman. Mavzu juda katta, keng ko'lamli mavzu va biz faqat vaqt yetgani, imkon yetganicha tahlil qildik buni. Sharhlashga harakat qildik. Asosiy paydo bo'lgan savollarnigina sizlarga berdim va javob olishga harakat qildik. Albatta, Domla ham aytganday, siz ham aytganday bu masala keng ko'lamli o'rganiladigan, doimiy ishlanadigan, doimiy o'qib o'rganiladigan mavzular. Endi vaqtimiz oz, shuning uchun intervyuga ajratilgan alohida vaqtimiz bor va bu vaqtimiz ham yakunlanib boryapti. Sizlarga esa bugungi fikrlar, javoblar uchun rahmat deyman. Sog' bo'linglar, salomat Tamam bo'linglar. abone. Tomoshabinlarga ham Tamam. e'tibor uchun rahmat deymiz. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon. Sağ olun.